kimyoning asosiy tushunchalari 34 savol ikki xil gazning 1.3 mol nisbatda olib hosil qilingan gazlarning o'rtacha malyer massasi 3.1 mol nisbatda ardashtirishdan hosil bo'lgan gazlarning o'rtacha malyer massasidan 1.222 marta katta bo'lsa shu gazning molekulyar massa nisbatini aniqlang demak ikki xil gaz berilgan bizga birinchisi demak 34 to'rtinchi savol deb yozib olamiz ikki xil gaz berilgan birinchisi x gaz ikkinchisi y gaz demak birinchisidan bir mol nisbatda berilgan ikkinchisidan uch mol nisbatda berilgan yani ana endi xuddi shu gazdan teskari nisbatda berilgan demak e, yana x gaz va y gaz berilgan birinchisidan endi uch mol nisbatda ikkinchisidan bir mol nisbatda berilgan va ikkalasining o'rtacha moder massasi bir biridan bir, farq bir, qiladi bir. ya'ni mana bu aralashmaning o'rtacha moder massasi katta keyingisining o'rtacha moder massasi kichik bo'lishi kerak ho'p qanchaga katta va qanchaga kichik desak bir butun ikki yuz yigirma ikki martaga bu taraf katta bu taraf esa kichik hisoblanadi demak buni aniq songa keltiradigan bo'lsak kasr ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak ho'p bir butun ikki taqsim to'qqiz ya'ni bu degani o'n bir taqsim to'qqizga teng degani demak birinchisini mayer massasi o'n bir ikkinchisiniki to'qqizga teng bo'ladi degani demak mana buni o'rtacha maler massasini topamiz o'rtacha malyer massani topish uchun molini moyer massasiga ko'paytiramiz demak bu bir mol ko'paytirilgan ham x deb olamiz plus ikkinchisining moli hop uch mol ko'paytiramiz yikga bo'lamiz shuni mollar yig'indisi to'rtga ho'p ana endi buning qiymati nechi chiqishi kerak o'n bir chiqishi kerak keyingi sistemamiz bu aralashmaning o'rtacha molemasini hisoblab olamiz ya'ni uchni ko'paytiramiz x ga qo'shamiz birni ko'paytiramiz y ga yana bo'lamiz buni ham to'rtga natija endi to'qqiz chiqishi kerak haqiqatdan ham buni malemasasi o'n bir buniki to'qqiz bir biriga bo'lganimizda bir butun ikki yuz yigirma ikki marta bu aralashma katta bunusi esa kichkina bo'lishi kerak ekan ana endi tenglamalar sistemasini ishlab olamiz tenglamalar sistemasida tepada x bor plyus uch y tenglik o'n bir to'rtga ko'paytirsak qirq to'rt bo'ladi bu tenglamalar sistemasidan uch ik plyus ygri tenglik to'rt to'qqizga ko'paytirsak o'ttiz olti bo'ladi demak sistemani ishlaymiz sistemadan e, biz yigikni yo'qotishimiz mumkin yoki ikni yo'qotishimiz mumkin bizga aytyaptiki shu gazlarnin massalarni nisbatini molekulyar massarni nisbatni topishimiz kerak demak biz ikni ham topamiz ygrikni ham topib olishimiz kerak bo'ladi demak tepani ko'paytiribomiz demak uchni ikga ko'paytirsak uch iks plyus uchni yigrika ko'paytsak to'qqiz yigrik qirq to'rtni uchga ko'paytsak to'rtka uch o'n ikki bir dilda o'n ikki o'p o'n uch bir yuz o'ttiz ikki bo'ladi demak pastga ko'chirib olamiz 3x plyus yigrik tenglik ho'p 36. demak sistemani qaytdan ishlab ayirib yuboradigan bo'lsak x'lar ketdi 9 yigrikni yigrini tayrsak sakkiz yigrik bir yuz o'ttiz ikkidan o'ttiz oltini ayiradigan bo'lsak demak to'qson olti bo'ladi demak to'qson olti ygri teng to'qson oltini sakkizga bo'ladigan bo'lsak o'n ikki chiqadi demak yigrigimizni qiymati o'n ikki ekan ana endi shu yerdan biz ikn topib olishimiz kerak xohlagan bitta tenglamamizga qo'yib ikni topib olamiz demak ixni topmoqchi bo'lsak birinchi tenglamadan foydalanamiz x plyus uch yigrik tenglik 44. Y yigrik joyga o'n qo'ysak demak x plyus uch ko'paytirgan yrik joyga o'n ikki tenglik 44 chiqadi demak x plyus o'ttiz tenglik 44. x tenglik 44 dan 36 ni ayradigan 8 chiqadi Mana endi bizga aytyaptiki xo'p shu gazlarning o'rta baliar massalarining nisbatini toping deyapti ya'ni ni birinchi yozishimiz kerak yigrikd keyin de yozishimizkerak demak x ning qiymati 8, y ning qiymati esa 12 ga teng bo'ladi Xo'p, nisbatga oladigan bo'lsak 8 4 ga qisqartirsak 2, 12 ni ham yu 4 ga qisqartirga os 3. demak nisbat ikkiyu uch nisbat bo'ladi javob b javob bo'ladi